To'g'risini ayt, kollejga nima ishga kirmoqchi eding? O'zim. To'g'risini ayt dedim. O'qiganman hali. Nima? O'qiganman. Yolg'on aytma. Qizmisan, erkakmisan sen? Bu baqirmang endi. Ha, bo'ldi, mana video o'chirdim. Qizmisan, erkakmisan? O'g'bachamiz, qizbachamiz. Qizbachamisan, o'g'ilbachamisan? Ayt dedim hozir. Qizmisan, o'g'ilmisan? Bo'ldi endi, ayt. O To'g'ri. sen bilaga. To'g'risini ayt hozir bo'lmasa uraman. O'rtacha qaramoq yo'q, o'rtacha. A, qarang bilaga. Urapman. Ha, urapman. Bo'ldi endi. Qizmisan, o'g'ilmisan, shuni ayt menga. Qizmisan, o'g'ilmisan, ayt. O'g'il bo'laman. Zafar o'g'il bo'ladi. Ham ko'rsat. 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 Ko'rsatmasang uraman. Pichoq olma so'nkamda, bu yoqqa. Pichoq olma. Bu yoqqa. Bu yoqqa ladaman, o'ldiraman. Pistoletim bor qo'limda, bu yoqqa. Bu yoqqa pistolet olaman. O'rtacha. Pistolet bor qo'limda. Otamanmi? Bu yoqqa. Pa!